Do'stlar, siz eng ko'pi nechta TNT portlatgansiz? Balki 10 tadir, balki 100 tadir. Balki 1000 tadir. Lekin aniq 10 mingta portlatmagansiz. Mana do'stlar, sizlarga yaxshi yangiliklardan biri, men har kuni, ya'ni har hafta juma kuni vaqtdan qanday vaqt bo'lishidan qat'iy nazar nechta obunachim bo'lsa, shularga mos qilib, shuncha qilib TNT portlataman. Hozirda obunachilarim soni 17 dona bo'lgani uchun mana men 17 dona TNTni portlataman. Ko'ramiz qanchaga yetarkin. Mana ko'rib turibsiz, yonimda qishloq ham bor. Mana. Mana ko'rdingiz, shuncha joyni portlatdi. Men aynan shu videodan deyotganim yo'q, farqi yo'q. Har hafta juma kungacha nechta obunachim bo'lishidan qat'iy nazar shuncha TNT portlatishga harakat qilaman.